Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Saxiy magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda mingdan ortiq brend mahsulotlarni taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Saxiy magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Saxiy ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa Olam. Germaniyani Bild agentligini 27-yanvar kuni xabar berishiga ko'ra, Rossiya prezidenti Vladimir Putin endi tanklarni Ukrainaga bergani uchun Germaniyaga qarshi urush e'lon qiladi. Bild agentligiga ko'ra, Rossiya hozirda Germaniyani qurol zaxirasi Ukrainada o'z yakuniga yetganidan xabardor va Putin bu safar Germaniya bilan aniq hisob-kitob qiladi. Bildni o'z mamlakati armiyasini tahlil qilishiga ko'ra, Rossiyani bu safargi Germaniya bilan hisob-kitob urushida yadro urushi qo'llanmaydi. Boisi, Rossiya Germaniyani yadro qurolisiz ham mag'lubiyatga uchrata oladi. Xo'sh, shunday ekan, nima uchun unda Putin salkam bir yildan buyon qo'shnisi Ukrainani qo'lga ololmadi yoki bosib ololmadi degan savol tug'iladi. Bunga javob juda oddiy. Bild agentligining yozishiga ko'ra, Ukrainada urush boshlangan kundan e'tiboran Rossiyaga qarshi kamida 50 ta davlat jang qilmoqda. Uni bir o'zi 50 ta davlatga mana bir yilga yaqin muddatda g'alabani o'z qo'lida ushlab qarshilik qilmoqda. Bu esa zamonaviy tarixda hech bir davlat amalga oshira olmaydigan ish sanaladi. Agar uni shunday atash mumkin bo'lsa, albatta. Bild agentligining xulosasiga ko'ra, Rossiya Ukrainaga urush ochib, o'zini 21-asrni eng kuchli davlati ekanini isbotlab bo'ldi. Rossiyadan oldingi o'ringa o'zini nomini yozib qo'yishga da'vogar bo'lgan Xitoy esa endi Tayvanga urush ochib, xuddi Rossiyaga o'xshab bir yil davomida g'alaba bayrog'ini o'z qo'lida ushlab turmog'i lozim bo'ladi. Endi Yevropani berayotgan tanklarini Ukraina zaminiga kirib ulgurmasdan oldin ularni yo'q qilganga mukofot e'lon qilingani bilan bog'liq xabarga e'tibor qaratamiz. RBK agentligining xabariga ko'ra, Rossiyani Forest kompaniyasi 27 yanvar kuni Ukraina frontida birinchi Leopard va birinchi Abrams tanklarini yo'q qilgan askarlarga mazkur tanklarni har bir donasi uchun rasman 5 million rubl miqdorida mukofot e'lon qildi va keyinchalik, ya'ni bu tanklar jang maydoniga kirib bo'lgandan keyin ularni yo'q qilgan askar yoki zobitlarga 500 ming rubl miqdorida mukofot berilishini ma'lum etdi. Bundan kelib chiqadiki, Rossiya armiyasi allaqachon g'arb tanklarini kallasi uchun mukofot e'lon qilib bo'ldi. Endi og'izdan og'izga ko'chib salkam afsonaga aylangan Leopard va Abrams tanklarini Rossiya tanklari bilan solishtirilgandagi natijalarga yuzlanamiz. Ukrainani Mirotvorets agentligiga ko'ra, 27 yanvar kuni Polsha poligonida Abrams va Leopard tanklari Sovet Ittifoqini T-80 tanklari bilan kuch sinashadi. To'g'rirog'i, ularning imkoniyatlari o'rganiladi. Ma'lum bo'lishicha, 1985-yilda ishlab chiqarilgan T-80 tanklari Germaniyani Leopard va Qo'shma Shtatlarni Abrams tanklaridan kuchli. Hozirgi davrda esa Rossiya bu tanklardan, to'g'rirog'i T-80lardan deyarli foydalanmaydi va u frontga T-90larni kiritgan. T-90larni qanday kuchga egaligini esa tasavvuringizni ishga solgan holda bilishingiz mumkin bo'ladi. Ha, aytgancha, Qo'shma Shtatlarni sobiq polkovniki Douglas McGregorni Fox Newsga bildirishiga ko'ra, Pentagonni Abrams tanklari allaqachon jang maydonidan olib tashlangan. Boisi, ularni bari gaz trubali dvigatel bilan jihozlangan. Bu esa Ukraina frontida haqiqiy fojia degan gapdir. Rossiya tanklari esa yoqilg'i evaziga harakatlanadi. Abramslarni dvigateli aslini olganda, Douglas McGregorga ko'ra, faqat va faqat reaktiv samolyotlarga qo'yiladi va ular yerda harakatlanish uchun moslashgan emas. Endi Hindiston tashqi ishlar vaziri Subramanyam Jayshankarni Bloomberg agentligi muxbirini mot qilgani. maydoni bilan bog'liq xabarga to'xtalamiz. Ishoning, bu Oq uyni o'zini haqiqiy rangiga, ya'ni qora rangga bo'yalishida asos bo'lib xizmat qiladi. Xullas, Bloomberg agentligi muxbiri Hindiston tashqi ishlar vaziri Subramanyam Jayshankarga "Siz nima uchun Rossiyani qoralab, Ukrainaga yordam bermayapsiz?" degan savol beradi. Shunda Subramanyam Jayshankar quyidagicha javob qaytaradi. Diqqatliroq bo'ling. Jayshankarga ko'ra, Yevropa ulg'ayishi kerak va u o'zini Vashingtonni soyasidan, qolaversa ta'siridan chiqarishi lozim. Aks holda Yevropani mana shu qaramligi kun kelib butun dunyoni katta muammosiga aylanadi. Bu gaplarga esa tushungan tushundi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.